O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti yangiliklarini taqdim etishda davom etadi. Assalomu alaykum. Studiyada Isfandiyor Xomidov. Demak, boshlaymiz. O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida psixologlar tomonidan oxirgi 5 oy davomida qariyb 900 nafar talaba bilan yakka tartibdagi suhbatlar tashkil etildi. Muloqot davomida ularni o'ziga bo'lgan ishonchini yanada oshirish borasida muhim tavsiya va ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, ayni kunlarda talabalar turar joyi va ijara xonadonlarda istiqomat qilayotgan talabalarning darsdan keyingi bo'sh vaqtini samarali o'tkazish maqsadida motivatsion treninglar tashkil etildi. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti rektori vazifasini bajaruvchi Eldor Shermanov ijaradagi talabalar holidan xabar oldi. Yana bir muhim yangilik. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti talabasiga o'z uyidan joy bergan xonadon farzandi institutda tashkil etilgan 3 ta to'garakdan bepul foydalanadi. Talabalar uchun yana bir muhim yangilik. Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatri bilan institutimiz o'rtasida hamkorlik yo'lga qo'yilmoqda. Uchrashuvda talabalarning mazkur teatrda amaliyot o'tashini ta'minlash, qolaversa teatrda faoliyat olib boradigan mashhur san'atkorlar hamda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti talabalari o'rtasida mahorat darslari tashkil etish, shuningdek, xalqaro hamkorlikni rivojlantirish va boshqa masalalar muhokama qilindi. Hozir sizlarni e'tiboringizga kino, televiziya va radio san'ati fakulteti kinoteleoperatorlik yo'nalishi 3-bosqich talabasi Rahimjonov Otabek tomonidan suratga olinayotgan fotograf hujjatli filmining tasvirga olish jarayonlaridan lavhani taqdim etamiz. Zenit apparat bo'lardi, plyonkali bo'lardi. Shularni ko'rib, shularni o'ynab, shu sohaga mehr qo'yganman. Andijon viloyatidagi musiqa va san'at maktablari bilan institutimiz o'rtasida memorandum imzolandi. Uchrashuv davomida bir qator ijobiy kelishuvlarga erishildi. Jumladan, viloyatdagi musiqa va san'atga ixtisoslashtirilgan maktablarda tahsil olayotgan o'quvchilarni maqsadli tayyorlov asosida institutga jalb etib, oliygohda ular uchun xalq hofizlari, professor o'qituvchilar ishtirokida mahorat darslari tashkil etish, qolaversa o'quvchilarni madaniyat va san'at muhiti bilan tanishtirish masalasi ilgari surildi. Teatr san'ati fakulteti sahna nutqi kafedrasi tomonidan sahna nutqi masalalari, muammo va yechimlar mavzusida ilmiy seminar tashkil etildi. Ushbu seminar treningini institut rektori vazifasini bajaruvchi Eldor Shermanov ochib berdi. Seminarni tashkil etishdan maqsad Prezident Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaat nomasida belgilangan ta'lim sifatini oshirish hamda ona tilini yanada yuksaltirish bo'yicha belgilangan vazifalarni amalga oshirish yo'lida talabalarda sahna nutqi va uning eng muhim masalalari yuzasidan bilim va ko'nikmalarini oshirish, dolzarb muammolarni aniqlash, malakali kadr bo'lishiga ko'maklashish, qolaversa sahna nutqi ustalarining ilmiy merosini tiklash, an'analarni ilmiy tadqiq etish, uni bo'lajak aktyor va rejissyorlarga yetkazish, kafedra professor o'qituvchilarining ilmiy maqola yozish ko'nikmasini oshirish hamda izlanishlar natijalarini xorijiy jurnallarda chop ettirishdan iboratdir. Institutimizda Zakovat intellektual o'yinining birinchi turi o'tkazildi. Unda 4 fakultetdan 6 jamoa ishtirok etdi. Birinchi tur yakunlariga ko'ra turnir jadvali quyidagicha ko'rinish oldi. Kino, televiziya va radio san'ati fakulteti 12 ochko, teatr san'ati fakulteti 10 ochko, teatr san'ati fakultetining ikkinchi jamoasi 9 ochko, xalq ijodiyoti fakulteti 7 ochko, kutubxona axborot faoliyati fakulteti 7 ochko, xalq ijodiyoti fakultetining ikkinchi jamoasi esa 6 ochkolarni qo'lga kiritishdi. Yana bir ijodiy yangilik. Ovoz rejissyorligi va operatorlik mahorati kafedrasi kinoteleoperatorlik yo'nalishi 2-bosqich talabasi Matyoqubov Farruxning Eksperiment 17 doirasida tasvirga olingan Mayor nomli qisqa metrajli filmining teaseri bilan birgalikda tanishamiz. Badiiy rahbar san'atshunoslik fanlari doktori professor Iqbol Meliqo'ziyev, kurs rahbari tayanch doktorant Otajon Dostonov, prodyuser Izzat Qalandarov. Fairlast. Connect White Cahen. O'limga o'z vaqti bor.
Hurmatli kuzatuvchilar, institutimiz miqyosida hafta davomida bo'lib o'tgan yangiliklar shulardan iborat edi. Kelgusi haftada ijodiy va ilmiy yangiliklar bilan uchrashguncha omon bo'ling. Bo'ldimi deb ketayman bunga. Tugadimi deb ketaman-da bu yoqqa. Hammaga rahmat.